Assalamu alaikum. Hurmatli aziz o'rtoqlar. Hamma do'stlarga uzumli salom. Olmali salom, bog'lardan salom. Bugun xudo xolasa 5 sentyabr hamon bugun. Mana kuzning 5-chi kuniga kelib, Allohga ham tanolar bo'lsin. Vaqt o'tyapti, umr o'tyapti. Vaqt o'tyapti, lekin bizni hayotimiz davom etyapti. Hiç kimde vakti toktap kalmaktan. Assalamu aleyküm barışa. Vatandaşlar, yurttaşlar, koşun kardeş respublikalar, Avrupa ülkedeki, Rusya ülkede yürgen barışa, Asya memleketlerde yürgen dostlar, Türkiye'deki, mindanlı yigitler var bana, Koreya'da kançadan kança, Çimyanlı yigitler var, Japonya'da yürgen dostumuz var, hemen dostlar ki, Samarkand, Vaha ahli, Andijon, Namangan, Toshkent, hamma do'stlarga alangali salom va o'zimizni Oltariq, Qolaqon qishlog'i, Tatir mahallasiylarga alangali salom. Hurmatli o'rtoqlar, ishlar endi bizda ishlar ko'p desam ham bo'lmaydi, ish yo'q desa ham bo'lmaydi. Bu dehqonchilikda vaqt sohati belgilanmagan. Endi hozir yana bir eng dolzarb masala, o'zimga ma'qul bo'lgan narsani sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Hozir uzumlarga, mevalarga suvda ahamiyati. Hurmatli o'rtoqlar, eshitinglar, hozir kimda uzumlari pishgan bo'lsa, uzumlarga suv berishni to'xtatinglar. Olmalar pishib turgan bo'lsa, suv berishni to'xtatinglar. Agar hozirgi kunlarda uzumingizda mevasi bo'lib turib, olmangizda mevasi bo'lib turib, suvni juda ham ko'p bo'ktirib sug'arsangiz, olmangiz ham chirishni boshlaydi ichidan. Uzumingiz ham chirib ketadi, yorilib-yorilib. Shuning uchun hozir uzumlarni to'xtatinglar. Lekin hozir mevadan bo'shagan, masalan meni bog'im, uzumlarim, uzumzorim mevadan bo'shadi. Uzumlari yo'q. Shu olmadoringiz ham agar uzumdan bo'shagan bo'lsa, mana me olmadan bo'shagan bo'lsa, suvingizni imkoniyatingiz bo'lsa, mabodo suvni imkoniyati bo'lsa uzumdoringizga ham o'g'itni beringlar. Azotli o'g'itni tayiga solib suvni beringlar. Chunki hozirgi havo zo'r issiq. Mana sentyabr ichi hozir havolar 35 zo'r havo bo'lyapti. Mevasi bo'shagandan keyin hozir azotni bersangiz, tana semiradi. Kaltaklariga o'zi pishdi, endi tana semiradi va keyingi yilga homilador bo'ladi, mevani zo'r qiladi. Shuning uchun ustida mevasi bo'lsa, olma, uzumingiz mevasi bo'lsa suvni to'xtatinglar. Foydasi yo'q, zarari bor aksincha. Chiritib yuboradi mevani. Lekin olmadan, mevadan bo'shagan shopta olib yesizmi, olmami, nima hamma mevalaringizni hozir suvni bering, o'g'itni bering. Bahorga bergandan hozirga bergan o'g'itingiz juda ham zo'r foyda qiladi. Bahorga hech narsa bermasangiz bo'laveradi. Chunki hozir o'g'itda bersangiz tana semiradi. O'sha kurtaydagi meva pindiklari mevani tugib, o'sha homilador bo'lib keyingi yilga zo'r meva qiladi. Bu o'zimizni bog'imizga bo'lgan praktika, o'zimiz tajribaga asosan aytyapman. Hozir mana meni uzumlarim mevasi o'zi qolmadi, suvni beryapman. Nammanam suvni beryapman. Sababi hozir havo 35 gradus zo'r bo'yapti. Tomirlari to'yib suv ichgandan keyin kaltaklarni pishmagani pishadi, tana semiradi. O'g'itni o'ziga oladi. Shuning uchun hozirgi kunlarda bog'bonlar e'tibor beringlar, o'sha mevadan bo'shagan yerlarga suvni bering, o'g'itni ham bering. Lekin go'ngmas, qora bas, go'ng hozircha bas, go'ngda o'sha nimada berasizlar? Qishda berasizlar, bahorda berasizlar. Hozir mineral o'g'it, amfosmi, fosformi, filtrmi? Bütün organik o'g'itlarni solib suvni bersangiz mazza qiladi, daraxt semiradi. Mana sizlarga bir misol ko'rsataman. Mana biz uzumlarimiz o'zi sotilib bo'ldi, mevasi qolmadi. Mana hozir kaltaklar pishyapti. Hozir mana o'zi belga qo'yib qo'ygan edik, o'zi mana 20 kun 30 kun bo'ldi sotilganiga, o'zi semiryapti. Sababi o'g'itlarni beryapmiz, mikroelement suvni beryapti. Mana nammanam suvni beryapti. Mana yana bitta ish, hozir yana aytaman. Xo'sh, hurmatli o'rtoqlar, yana bir juda ham fakt bor bu yerda, dokumentalni hammasi bizda. Mana xo'sh, hozir yana bir chiroyli misolni ko'rsataman sizlarga.
Mana bir yana bir narsa. Hozir yangi dahol, yangi bog' qilganlar bor, yangi uzum ko'chati ekkanlar bor. Shular ham yangi ekilgan bog'lar, mevalar bo'lsa, yozda suv tuga to'ymagan, havo isib ketdi, o'sha nahollar suvga to'ymagan. Lekin yozda mana kam suv bo'lgandan keyin yangi ekilgan nahollar tomiri ketib oladi. Nima oqtarib, zak oqtarib, tomiri cho'zilib oladi. Endi hozir salqin havo tushdi, zo'r 35 gradus. Hozir shularga suvni bersangiz, bir oyda 30-40 hatto 50 santimetrgacha o'sadi. Mana men o'sha uzumlarni tagiga yangilik, innovatsiya yangilik qilib, uzumlardan ona olmani chiqarib tepaga pishirmoqchi bo'ldim. Ko'rib borasizlar. Shuning uchun orasiga ekilgan nahollar bor edi. Mana hozir suvni ko'p berganimdan keyin uje mana hozir ko'rasizlar. Natijani ko'rasizlar mana. Mana shu mana olmalarni qarang. Mana olmalar shu bahorda ekilgan uzumni qatoriga mana shu 20 kun oldin mana shu yerkacha edi mana uch. 20 kunda ichida mana qarang. 1 2 3 4 qarich o'sdi mana. Mana uje teng barobar o'zi mana tayi 1 metr bo'lsa, tepaga 1 metr o'sdi. Mana. Shirasi yo'q, kasalligi yo'q, top-toza mana bu. Agar texnikani oz-moz bo'lsa ham bilib qilgan yaxshi. Mana hozir mana bular endi keyingi yilga mana shu mevasi ko'rinib qoladi mana shu yerlarda. Mana mevasi bo'lishi kerak mana. Ha mana meva tugirdi keyingi yilga. Mana meva shu. Mana shu 20 kunda ichida bo'yi o'sdi. Shuning uchun hozir yangi bog'lar, yangi nahollarga suvni beringiz rosa. Mana nokam mana 20 kunda 30-40 santimetr o'sgani mana. Mana bu ham mana suvni zo'r bostirib ichilyapti uzumni qatorida uje o'sib ketdi mana. Uje tepaga ham chiqyapti mana. Ha bu hozirgi hammasi bor haqiqat o'sha tajribaga asosan qilinyapti. Hozir yangi nihollarga ham mashinalarga ham mana hozir o'g'itni berib mana. Mana shu shetdan edi. Mana 20 kun 25 kun ichida uje teng barobar o'sdi mana. Olmalar. Mana bular ham mana. O'sdi. Hozir shuning uchun yangi ekilgan nahollaringiz bo'lsa, albatta suvni bering mana. Suvni to'yib ichsin. Mana suvni ichyapti chunki tepada mevasi yo'q uzumlarni. Mana. Uzumdan bo'shagan. Hozir suvni xolagancha bersangiz bo'laveradi chunki rivojlanadi. Mana olmalar. O'sdi mana. Mana shu 20 kunda ichida o'sgan mevalar. Mana o'rtalar, ozmi ko'pmi tushuntira olgan bo'lsam rahmat. E'tiborlaringiz uchun. Xo'sh, mana yana bir chiroyli joyga kelib intervyu qilaman. Davom etamiz ko'rsatuvlarimiz. Xo'sh. Mana hurmatli o'rtoqlar, o'zlaringiz ko'rdilaringiz. Hozirgi kun juda ham hozirgi havoda har qancha o'sha yoz bilan o'smagan uzumlaringiz, shoptoli mevasi, o'rigmi hammasiga hozir suv berilsa, zo'r bo'lib o'sib oladi. Hozir suvni bering, bering, suvni bering. O'g'itni ham bering, chunki 35 gradus havo zo'r. Hozir rosa o'ziga qabul qiladi, chunki yoz bilan o'sha daraxtlarimiz suv kam bo'lganligi uchun qiynalgan, tomirlari uzoqqa ketib olgan. Endi hozir nammanam namini uzmasdan suvni bersangiz, yangi nahollar ham, eski nahollar ham hammasi chiroyli bo'lib, o'sha keyingi yilga o'ziga zamin yaratib oladi. Shuning uchun e'tiborlaringiz uchun rahmat. Hozir suvda ehtiyot bo'linglar, suvni beringlar. Faqat mevasi bor uzumga bermanglar, mevasi bor olmasi borga bermanglar. Buni chiritib yuboradi. Aksincha, mevadan bo'shagan bog'laringizni hozir suv o'g'it qaytib beringlar. Go'ngdan tashqarisini. Go'ng endi hozir hava jicha issiqlik qiladi, go'ngni qishda beraverasizlar. Hozir yozda o'sha bir qop azot solasizmi, mashavina solasizmi, ammofosmi hozir berib qo'ying, sizga bir yillik foyda bo'ladi. Chunki hozir o'rnashib oladi, yerga suvga aralashib singib oladi va qish bilan haligi mikroelement tomiriga borib, daraxt zo'r bo'lib 3 barobar yo bo'lmasa 5 barobar kuchayadi.
Rahmat e'tiborlar uchun omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Malades qo'ymayapsizlar. Ko'ryapsizlar, malades yo'q. Yangi kirganlar mana hozir ertalabdan beri yana 1000 ta odam kirib kelsinlar. Rahmat, men juda ham xursandman. Bu hazil ish emas. 1 yilda 1000 ta odam to'plagandim, lekin mana bir kunda 1000 ta qo'shilyapsizlar. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qo'ldan kelgan hamma yordamlarni qilamiz. Tinchlik omonligini bo'lsin. Ko'chat kerakler, ko'chat tayyorlab turinglar. Sezonlarga oz qoldi, nihollarni jo'natamiz, savdo qilamiz, virtualning savdo bo'ladi, dastlabki bo'ladi. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Malabiy ishdan chiqmas. Ha, mana uzumlarni yonida shoptolimizdan bo'lib turibdi. Uzumlarimiz ozgina qoldi, qolganiga suvni beryapmiz, o'g'itlarni ham beryapmiz. Keyingi yilga hozirdan ishlab qo'ysa bo'ladi, imkoniyati.